MedStars'ni taklif qilamiz. Marhamat. Barchamiz Chimildiq filmini tomosha qilganmiz. Demak, tasavvur qilib ko'ring. Ushbu film MedStars jamoasi talqinida bo'lganda qanday bo'lardi? Hey, birinchi asal deyalatmasmidi bolam? Yo'q, biz trend qilyapmanda, trend. Yet, sen trend qilguncha ro'zg'or qil, oila qil, turmush qil. O'zimlarni qilish kerakda. Endi men hayajonlanib ketdim-da, Chimildiqqa birinchi marta kiryapmanda, bova. Tentak, Chimildiqqa hech kim ikkinchi marta kirmaydi. Seriyozmi? Chimildiq ham udumlarni qilish kerak, tushundingmi? Udum nima kerak bor? O'zi Chimildiq nima kerak bor? Tayto, Chimildiq bo'lmaganda sen shu yerda bo'lmasding. Bo'pti, nima? Birinchi novat choyda ichirishdan boshlaymiz, ketdi. Qarang, novat choy ichimiz kerak ekan, ani. Ye. Qizim odamni uyaltirding-ku? Sen kurik ko'rmaganmisan deyman. A, birinchi to'qnashtirmayman. Ko'rganman? Ana bu normalni. Yomon ekansiz-ku. Molday muomala qilding-ku. Bir xotin kishi otday narsa hurkak bo'ladi, tushundingmi? Unga otday muomala qilish kerak. Ha, unda momam ot bo'lganmi bir paytlar? Momang eshak ham bo'lmagan. Lekin hozir uylangan kampirim otday. Seriyozmi? Ye. Xamir ko'rayik, chaqir. Jimpir, kam hiya. Kim bu baba, kim bu? Seni bugundan boshlab momang. Ha, momamni bir bag'rimga bossaydi. Hali o'zim bosganim yo'q, narroq tur. Ko'tar. Alo, ha, okey, Nazmi shumu, hamish Nazmi? Ha. Ha, qivizi bobus kashdim. Ha, Umar aka has. O'lim aka emas. Elmurod aka pa. Hay, bad gap mezanim, o'zi bos kashamam. Shuman, nima? Endi bularda bunday to'yga quruq qo'limdan kelish yo'q. Raqs terilgan. Raqs, please. Hey, davlinani ko'tarib yubording. Nima qilyapsan egilib? Olmoqchi edim. Nimani olmoqchi eding? Ko'rsatdi vaqtlarni. Oldi jo'g'olib berdan, ey. Ha, yomonsiz, ey, yomonsiz. Men ham xotinimga uylanmoqchi bo'lganimga qo'ymadingiz esizdami? Bo'lmaydi, mahalla. O'zingizni olganingizni qarang. Mehr muhabbat bo'l. Mehr muhabbat bo'lsa, mana agar ikkita bolam bor desam, senga olib berar edim. Seriyozmi? Mashhur baroy ishqim, baroy divona. Ha, bevafo. Mani o'ylamasang ham shu bolani o'ylasang bo'lardi-ku. Kuyov, sani hamma narsadan xabaring bor edi-ku. Hammasiga ko'z yumding. Ota bular quyosh. Lekin siz nevaralaringizni o'ylasangiz bo'lardi-ku. O'g'lim san shu yerda turib tur. Lekin kurtkamni tashlab ketmayman deb qo'y. Kim bu? Bu kim? Kim bu? Bu. Otaxon, uzr. Mana bu osh yemaysizlarmi? Yo'q. Yo'q. Salatchi. Salatni ham. Badringlar bilan beringlar. Rahmat. Yur o'g'lim, osh yeymiz. Maqsad bo'lgan ekan, shoshmadi. Kim bo'lyapti bu? Kim? Ey, xotin kishiga deb baqirmaydi, kallang bormas yana bu yoshgina murg'aqqina qiz ekan, hali bu ovqat qilishni ham bilmasa kerak. Mayli, men bilaman, o'zim o'rgataman. Kir yuvishni ham bilmasa kerak. Men bilaman, o'zim o'rgataman. Oila degan ovqatni kir yuvish bo'lmaydi, bu farzand degan narsa ham bo'lish kerak. Men bilaman, o'zim o'rgataman.
Mol hal ko'rdingiz mi? Ha, bizning vaqtda chimiltiqlarimizday bo'lmasdi-da. Qanday bo'lardi bo'lsiz vaqtingizda? Hey, momangni esga tushirding, rahmatli. O paytlar boshqacha kallani aylantirib yubording, nima aylanasan buncha kallamni ustida sen tentak taytov. Ha, pulimizni bering, pulim olgan kelganman. Kimsan sen? Raqqosaman. Sizlar ikkita edilaring dugonang qani? A dugonam kuyovjoralari qaqqadir olib ketib qolishdi. Ha, bo'lmasa kuyovjoralar bo'lsa molxonaga olib ketgan, bu yoqqa o'tamiz. Boring, boring, o'zing berdik. Qoshiqlayin olsam bo'ladim. Akam bilan osh yemoqchi edim. Suvdagi oqshom qo'ynida. Ikki kishi mana yerda osh yeyapti, sizlardan emas shu. Shu. Voy, mana kelin tarafdan mehmonlar kelibdi. Qani shular? Mana, mana keling, please. Bonjour messi, madamlar, bosib keldim qadamlar. Kim bu? Otingiz kim edi? Emmanuel. Emmanuel? No, no, Emmanuel, Emmanuel. Bovat, nima bo'lyapti? Chimildiqda fransuzga nima bor? Ey, Taito, bu fransuzlar chimildiqning avtori-ku, nima deyapsan? Chimildiq so'zi fransuz tilidan olingan bo'lib, chimil kelin degan ma'noni endi diqqat hamma tushundi shekilli. Men tushunmadim lekin. Kuyov degan ma'noni bildiradi. Ha, kelin kuyov. Baloni ham tushunmadi-ku bu baloni. To'y bo'lyapti, to'g'rimi? Demak, to'st aytishimiz kerak, to'st. Ute papa ute, ute papa ute. Ya'ni, bos bos qamchi bos, ot choptir jigitga mos. Qani kuyov bo'la? Sen chet eldan kelsan. Bizning kampir ham chet ellik. Tuanarsan bir chaqira, jemper. Chaqiracha. O, Jennifer. O, Emmanuel. O, Jennifer. O, Emmanuel. O, o'pkalar bitta va to'g'ridan nima bo'ladi bu? Biz aksent taktdi. Biz aksent ko'rdingmi? Udar, udar. Ota. Ha. Bizda bu to'g'ri kelmaydi-da, anu tutun chiqaradigandan yo'qmi? Yo, undan yo'qda, mana undan bor, lekin mana uni nima qildi? Tilingdagi hippillat tayyorqan. Oh. Gap yo'q zo'r narsa ekan. Menga sizlarning madaniyatinglar yoqdi. Fransiyada ham madaniyat juda ham rivojlangan. Shu bois madaniyat bilan shu yerga qussam maylimi? Nimaga? Nos tashqariga chiqqisi kelyapti. Yutuvardingmi? Yutuvordim. Uni yutmaslik kerak edi. Yutishdan oldin aytish kerak edi. Sizlarning to'yinglarga quruq qo'l bilan kelmadim. Men ashuni tayyorlab kelganman. Asbobimni olib keling. Qor. Shundan boshlasangiz bo'lmaydimi? Qanqan? Ehe, bu o'zimizdan qo'y. Otaxon tomoq qo'rvoring. Rahmat. Bosing Emmanueljon. Emmanuel emas, Ilmira desalaring ham bo'ladi edi. Bo'lmasa Mo'riddinga otilgan bir termamizni boshlaymiz-a. Mo'riddin uylandi Zariga. Aytinglar yoshi qariga. Ey, sevsa o'zini yo'liga, rahmi keldi qo'liga. Ana endigi termamiz Jenniferga baq. Rahmat. Jennifer ekan otlari, parilardan zotlari, buncha katta ko'zlari, xolmirat ekan yonlari. Yana bir kuflet bo'lsin. Endi buyog'ini beshik to'yda aytamiz-da. Yana beshik to'yda ko'rishamiz. Beshik to'yda aniq tutamiz biz beshik.
Endi bunday. Endi bunday. Komandamiz juda ham bir chiroyli komanda. Munobatchaning ismi Behruz 20 ga kirdi. Buni otasi qizga qiziqadi, bizga qo'shib qo'ygan. Qachon Metstars chempion bo'lsa uylanasan degan. Buni akaning oti Jasur. 36 ga qarab ketyapti. Otasi O'zbekiston terma jamoasining fanati. Qachon O'zbekiston jahon chempionatiga chiqsa, sen to'yingni qilamiz degan. Biz Jasurdan umid tuzib bo'lganmiz. Lekin munobatchani al hayotdan umidi bor-da. Hurmatli hakamlar, biz to'y deb harakat qilyotibmiz. To'y bo'lsin, chimildiq bo'lsin deb bitta niyat qilib shu bolalarni to'y uchun bitta finalga chiqarib beringizlar ey. Rahmat sizlar bilan Metstars jamoasi bo'ldi. Metstars jamoasiga Guldiroz Qarsagiylar.